6,5 mingdan tushib o'tib beramiz. Kami bor. 2014. Van so'raganlarga Damas vanlardan ko'rsatamiz. Tushib beriladi. 2800 etilyapti, kami bor. 4200 qildi. Bermadingiz. Tepasiga gaplashamiz. Bizni doimiy ravishda qo'llab-quvvatlab, videolarimizga like bosib turadigan aka-ukalarimizga ishlarini rivojini tilagan holda Qo'qon mashina bozoridan tayyorlagan video roligimizni ikkinchi qismini boshlaymiz do'stlar. Ikkinchi qismimizda ham faqatgina aralash avtomobillarni tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Har doimgidek video roligimiz yoqsa bittadan like bosib, kanaldagi agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Demak, biz ikkinchi qismni boshladik. Cobalt'dan chiqarib beramiz endi. Mana ko'rib turibsizlar, Cobalt'imizni 2014-yilda ishlab chiqarilgan oq rangda. Traska bormi? Qayerda bor? Polni. Polni qilingan. Ustuni o'zi ichiga o'tmagan. 2014, akkumulyator holati o'rtacha, ABS bor, metan gaz o'rnatilgan, konditsioner, isitili, isitili. O'rtacha holatda. Qancha yurdi? 246. Motor ochilganmi? Ha, ochilgan. Yo'q, yemaydi. Yo'q, yemaydi. Motor ochilgan. Yaxshi balonimiz. 15 balonda. Pozitsiya 3. 2 mi? 2. Pozitsiya 2 yurgani mana 246 ming. 246 ming yurgan. Aylik. Magnitofon radnoy o'ziniki, torpedaga chuxol tortilgan. Bar. Chuxol yaxshi. O'rtalar. Bagajimiz kalitdami? Pultdami? Kromkasi bor. Ochilmadi. Ani 90 talikmi? 90 talik temir gaz. Zapaska bor, tagi shunga qilingan. Qayerdagi mashina? Bog'dod tumanining mashinasi. Kraskasini polning ustida sepilgan dedik, uzoq odam ko'rsatishga harakat qilamiz. Narx qancha aka? 6,5 mingdan tushib o'tib beramiz. Kami bor. 2014. Variant barteri bormi? Barter qilaveramiz. Variant. Variantki yo'q. So'rashdimi, necha pulga bermadingiz? Endi hozir qo'ni qo'shni mahalla ko'y so'ragandir dehqonchilik, lekin o'zingizdan so'rayapti. Necha pulga bermadik? 6 ga. 6 ga berilmadi. Tepasiga gaplashamiz. Telefon nomer 570 80 90 lik. Generalni farmlini qaysi biriga qilamiz? Hammasi. Hammasi bor. Xo'p. Cobalt'ni birinchi chiqqanlardan ko'rsatamiz. 2012-ni noyabrda chiqqan ekan, stalnoy rangda. Kraska qanaqaki? Kraska toza. Toza. Petnoy ham yo'q. Yo'q, petnoy ham yo'q. Saqlanganmi deymanda? Saqlanganmi deyman? Ha, shunaqa. Holati yaxshi. Energiya akkumulyator. ABS yo'q. 1.5 motorda konditsioner bor. Benzinmi? Benzin. Benzinda gaz tushmagan. Yo'q. Gaz tushmagan. Motor yaxshi, o'rtalar. Balonimiz. Balonlar 5 ming ham yurgan. Balonlar 5 ming ham yurgani yo'q deyishyapti. 14 balon. Qani? Pozitsiya 2. Ikkinchi pozitsiya. Poliga yaxshi o'rtoqlardan. 52 ming yuribdi-da. Ha, 52 ming. 53 ga qarab ketyapti. Ha, 53 ga yaqinlashib qolibdi, 52 ming yurgan. Kalit ochsak mana ko'rsatamiz. Mana 52900 yurib qo'yibdi. O'rtoqlar. 52900. 53 ga qarab ketyapti. Kam yurgan, saqlangan mashinamiz. Magnitofon radnoy, narsalari radnoy turibdi o'zi. Gaz tushmagan dedik, benzinda. Yukonani ko'rsatib qo'ysak. 4 ta balon zo'r. Zapaska bor, pollari pechat turibdi. Shilinishi ham yo'q umuman, qirilishi ham yo'q. Yukonaga narsa ham tushmagan menimcha. Puli qancha? Kraska toza 2012. Buni 8000 so'rayapsiz endi. 8000 so'rayapsiz. Kami bor. Tushib beriladi. Kelishamiz. Variant barter bor? Yo'q. Faqat naqd.
Qayerda ki? Bag'dod. Bag'dod tumanining mashinasi. Dehqonchilik? Dehqonchilik. O'zingizdan. So'rashdimi? Nech pulga? 72 so'radi. 72 so'radi bermadingiz. Yo'q. Ozgina tepasiga gaplashamizmi? Gaplashamiz, ko'ramiz. Gaplashaveramiz. Mashina tiniqda, uncha kam yo'q. Yaxshi. Dokumentlari, generallar, generalni ham beriladi. Aforimlini ham bo'ladi. Bo'laveradi. Ol, notarisda pulzonaveradi. Nomer qoldiraylik unda. 360 27 37 90'lık. 2014 yılında işlep çıkarılgan Kobalt'ımız. Top toza mı? Top 2014 top toza dostlar. Kana. 1.5 motor. Akkumulator yangi. ABS bor. Metan gaz o'rnatilgan. Konditsioner. Lüks holati. Holati lüks. Balonlar. Shinalarimiz. 14 razmerdagi balon. Pozitsiya 2. Ikkinchi pozitsiya bu. Salon holati mana. 140 000 yurgan mashinamiz. Magnitofon radnoy o'ziniki. Yaxshi. Chixollar yangi turibdi. 140 000 yuribdi. Kalitdan bagajimiz. Ko'rsatib qo'yayim. Yukxonamiz. Metani bor dedik. Adashmasam bu 90 talik. 90 talik sig'adi kobultlarimizga. Zapaska bormikin? Ko'rsatamiz. Zapaska bor o'rtoqlar. Pollari yangi turibdi. Ko'rdilaring o'zlaring holatini. 2014 kraska toza 140 000 yurgan. Pul qancha? 8200 kami bor. O'tib beriladi. So'rashdimi, hech kimga bermadik. Aytib qo'yaylik, iloji bo'lsa. 77 ga berilmadi. Variant barter. Naqta. Dokumentlari. Xolaganiga gaplashamiz. Telefon nomer. 93'lik 402 26 02 26 02. 2012 yılda işlep çıkarılgan ok rangli Lasetti'ni ko'rsatamiz. 12 1.8 motorda gidravlika. Podravniklar yaxshi. Usitilyam normalni. Metan gaz konditsioneri bor. ABS tormoz. Lüks holati mashinamizda. Motor ochilganmi? Yo'q, yo'q, ochilmagan. Yog' yemaydi. 190 000 yurgan. Kraska qanaqa? Ikkita petnosi bor. Kapot uchida. Keyin orqa tomonda eshigida. Ha, shopir eshigida petnosi bor. Mejigal signalizatsiya bor mashinamizda. Balonlar yangi. 15 ekana? 15. Qancha yurdi? 190 000. Haqiqatda 190 yurgan. Magnitofon o'rnatishibdi egalari. Bari bor. Shu holni ko'rsatdim. Qani? 100 talik temir gaz. Zapaska bor. Pollari o'rtacha holatda. Uzoqroqdan ko'rsatamiz endi. Ko'rsatib o'tdim, endi puli egalari bilan gaplashib qo'ysak. Puli qancha? 7 mi? Tushib beramiz. 7 dan kam bor. Tushib beriladi. Qayerdagi mashina? Bag'dod tumanining mashinasi. Variant barter bormi? Mashinaga qarab gaplashaveramiz. Mashinasiga qarab gaplashamiz. Variantchi? Bankda. Bank orqali. So'rashdimi, hech pulga bermadingiz? Yo'q, hali so'rashmadi. Hali so'rashmadi. Dokumentlar qanaqa bo'ladi? Liboyga genam beraveramiz. Bor, olgan turiga. Nomer qoldiraylik. 90. 90lik. 860. 860. 94 89. 94 89.
sarı matizden görseltip veriyoruz. 2008 yılda işlep çıkarılgan. Kondisyoneri bor diye işi yaptı. Motorumuz 3 poşetli motorda. Metan gaz, kondisyoner, hidravlika, akkumulyatör Delkor. Motor avtoli işi. Yok, açılgan mı? Açılgan. Tagi toza mı bunu yok? Kanaka. Kanaka renk bugün. Ok bugün. Ok bugün. Bugün. Toza. Mecigar sinyalizasyonu var. Balonumuz. Balonlar yenge. Önlük radyustaki balon. Aynı sürgüçlü elektronik hali, knopki hali. Linolum polik ortaçı. 240 bin, rap parası 240 bin boptu. Magnetofon var, maşinamızda. Video registratörü. Ortalar. Arka oldu salon için. Bar. Kenwood kalonkalarım bor ekan, ko'rsatamiz. Kenwood kalonkalar o'rnatilgan. Ichkarini holati. Gaz 65 talik. Temir mi? 75 talikmi? Temir. Temir. Qancha narxi? 3200. Kami bor. O'tib beriladi. Variant vartiri bormi? Naqqa. Qayerdik mashina? Qo'qonda mashinasi. Dokumentlarida behijolatmi? Behijolat. Bo'laveradi. So'rashdim, hech kimga bermadingiz. 2700 ga berildi. 2700 ga berilmadi. Telefon nomerimiz 93-641 221. 641 221 93-lik. Mana shu ko'rib turgan Matizlaring oq rangda 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Motorimiz. Motor holat. Motorlar zo'r. Motor yaxshi. 3 poshilli motorda. Gidravlika bor, metan gaz, akkumulyator o'rtacha. Ochilganmi? Yaxshi. Qilinganmi? Motorimi? Ha, qilingan. Motor qilingan. Avtol yemaydi. Avtol yemaydi. Kraska 80%. Ichiga o'tgan udar shpaklyovka. Yo'q. Balonimiz. Balonimiz yaxshi. Salon. Oyna tushirgichli elektronikali. Chexol. O'rtacha. Bari bor. Linolum poligi ham. Yaxshi holatda. 250 ming, ha? 250 ming yurgan. Magnetofon o'rnatib qo'yishibdi. Yukxonani ko'rsatsak. Orqasi. Ochildi. Hozir ko'rsatamiz. Kapron metanli. Kapron ekan. 75 mi 65 mi? 80 bo'lsa kerak, 75 ekan. Ha, 80 mana u 80 mi? 80 ekan. 80 ekan. La, pastga yo'q. O'tib beramizmi buni? Nimani? Kapronni. O'tib berganimizda qo'yib chiqardik birovlar. Xo'p. Kelish ketamiz narxiga, ha? Ha. Xo'p. Qancha puli? 2800 ha? Kami bormi? Tushib beriladi. 2800 aytilyapti, kami bor. So'rashdimi, nech pulga bermadingiz? 25,5 ga berilmadi. Dokumentlar qanaqa? Deboy dokument bo'laveradi. Bo'laveradi, xolagani. Variant barter bormi? Yo'q, yo'q. Barter bor, variant yo'q. Telefon nomer. Shuni rasmga qo'y. Mana. 91lik 286 55 28 raqamiga aloqaga chiqib, bemalol kelishib olaverasizlar do'stlar. Qo'qon mashina bozoridan endi Damaslardan ko'rsatamiz. Birinchi Damasimiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Holatini mana ko'rib turibsizlar. Bir qarich petnosi bor. Qaytira bor. Bir qarich petno. Orqa kriloda. Mana yerlardan. Qani. Linolum polik yangi. 46 ming yuribdi. Magnetofon bor. Chexollar. Yangi chexoli. Kam yurgan? 46 ming yuribdi. Polik chexollar qilingan. Balonimiz. Balonimiz 13 balonda. Uzr, to'la 12 ekan, adashib ketdim. 12 balon. Qani? Temir gaz. Bola qanaqa ekan? Qolyapsizlar, omon. Bollar yopib qo'yilibdi o'rtoqlar. Yangi turibdi lekin mashinamiz. Ichkarisini ko'rsatdim sizlarga. Endi yopamiz.
zararını ko'rsatamiz. Damas olaman deb yurgan akalarimizga. Yaxshi. Pul qancha aka? Buni 6.5 kam. 6.5 kam bor, tushib beramiz. So'rashdimi, nech pulga bermadingiz? 6000 bermadik. 6000 ga bermadik. Ozgina qo'shilsa gaplashamiz. Kelishamiz. Kelishamiz. Variant barter bor? Yo'q, variant barter. Naqdga. Dehqonchilik mi, tirikchilik mi? Tirikchilik. Tirikchilik. Qayerdagi mashina? Yaypandik. Yaypan. Dokumentlarda muammo? Yo'q. General nafarmenga bo'laveramiz. Faqat meni qilaveramiz. Faqat nomiga o'tkazib oladi. Telefon nomer? 91. 687. 687. 5302. 5302. Van so'raganlarga Damas vanlardan ko'rsatamiz. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, do'stlar, vanimiz kraskasi bor ekan, aytishdi. Tadqiqotlarda bor endi. 30% dedingmi? 30% bor kraskasi. Oladigan odam ko'rsatib olaveradi ustasiga. Xo'p. Balonimiz. Balonimiz yaxshi, o'rtoqlar. 13 yumshoq balon. Linolum poylik yaxshi. 184 000 bu o'zinikimi aniq yo probeg almashganmi? Olganmi? Olgansiz, ha, aniq emas. Magnitofon bor mashinamizda. Bar. Orqani yopib qo'yishibdi. Yaxshi holati. Fotolar. Damas van. Olaman deganlarga 11 Lavatskoy. Qilinmagan. Mana taglari shunga qilinibdi. Tagi shunga o'rtoqlar. 4 ta balon yaxshi. 65 talik temir gaz. Taglari shunga qilingan. Holati yaxshi. Zararini ko'rsatsak. Pul qancha? Bu 5.5 deyapmiz, kelishdik. 5.5 kam bor. Tushib o'tib beramiz. Dehqonchilik, tirikchilik. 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 So'rashdim, nech pulga bermadingiz? Endi keldim. Endi keldik, ha? Variant barteri bormi? Yo'q. Faqat naqd. General ne, farmlaniya qaysi biri? Generalda mana gap. General ne? Bo'laveradi ekanda, xolaganiga. Telefon nomer. 587 90lik. 90lik 587 0157. 0157. Damaslar ko'rsatishda davom etamiz. O'rtoqlar, 2019-yilda ishlab chiqarilgan oq rangli Damasimiz. Balonimiz. Balonimiz 12 yangi balon. Kraska qanaqa, toza? Top toza. Linolum poligi. Zavodskoy. Poligi Zavodskoy. Linolum tashlab tashlab qo'yishibdi. 29 ming yurdimi? 29 ming yurgan. Magnitofon o'rnatilgan bor. Chexol. Chexol yaxshi. O'zim zavodskoy chexolim bu. O'ziniki. Zavodskoy chexol. Mana bo'linglarda chap qo'yishgan qo'shimchasini. Qani. 4 ta balon yaxshi. Gaz o'rnatilgan. Taglari ham top-toza turibdi o'rtoqlar mana. Juda kam yurgan ekan mashinamiz. Puli qancha? 7200. 7200 dan tushib beramiz, kami bor. Mashina qaytdiki, 25 nomer. Jizzax. Jizzax. Chetda bitami? Chetda bitadi. Generalniya, farbleniya bor. So'rashdimi, nech pulga bermadingiz? 6700 qilishdi. 6700 qilishdi, bermadingiz. Deparoga jinda qo'shsa. Jinda qo'shsa beramiz. Variant barter bormi? Yo'q. Faqat naqd. Faqat naqd. Telefon nomer qoldiramiz unda. 90lik 309 5253 sağ bo'ling. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Damasdan ko'rsatamiz. 2008 Namangan nomerda ekan, qaymoq rangda. Balonimiz, balonlar yangi qo'yilibdi. 12 balon. Linolumi yaxshi. 103 ming. So'raymiz halolmi? Yo'yin olib ketganman. Mening egalari qayerda qoldi endi? Egalari yo'q bo'lib qolishibdi. Linolumlari yaxshi, chexoli. Chexoli ham yaxshi, magnitofon bor. Magnitofoni bor. 4 ta balon yangi.
Yurgani o'zini kim 103 ming? Halolmi? Ham yurgan ekanda. Poli pechat turibdi. Ishlamagan mashinami bu? Turgan mashinada. Namanganda shunaqa damas bor ekanda mana. Ko'rsatib o'tdik. Metan gazi bor. Kraska qanaqa edi? 10% mıydı? 10% çe bor. 5% çe bor. Bula qancha? 5700. 5700 kelishamiz. Kami bor. Dakmi chetda bittami? Bittadan. General nafarmeniya. Bo'ladi. Bo'ladi. Qilib beramiz. Variant barter. Kelishamiz. Kelishamiz uni ham. So'rashdim, nech pulga bermadingiz? Hali so'rashgan edi. Xo'p. Nomer qoldiramiz. 91 lik. 91. 179. 179. 50. 50. 93. 93. Navbatdagi damasimiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Bunisi ham qaymoq rangda. Balonimiz 12 balonda. Yaxshi balon. Linolim poyligi yo'q. Do'stlar. 31 mingmi? 31 ming yurganmi bu? Shuna kam yurganmi? Saqlangan mashina. Chuxullar yaxshi. Magnitofon bormi? Magnitofoni bor. Linolim poli qilib olish kerak ekan, olgan odam. Ha, uyda bormi? Bo'ldi. Uyda bor ekan hammasi. Qilib berishadi. 4 ta balon. Yaxshi. Ko'rsatamiz. Polini bir ko'rsatib qo'ysak. Pollari pechat turibdi. Shilinish ham, zanglash ham, gullash ham yo'q. Yaxshi. Yaxshi bo'ldi-ku. 65 talik temir gaz. Qancha puli? 6300 kelishamiz. 6300 kelishamiz. Kami bor. Toza? Toza. Toza. 2008. So'rashgandir. 5600 qilishyapti. 5600 qilishyapti. Berilmayapti. Tepasida gaplashamiz. Variant barter. Bo'ladi ham. Bo'ladi ham. General nafarmeni ham bor. O'zingiz nomingizda. Nomer qoldiramiz. Shu 91 lik 179 50 93. 179 50 93 91 lik. Antikvar damaslar ko'rsatishda davom etamiz. Bunisi ham mana 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Tozami yo bormi? Chap tomon eshigini pastda bor. Chap tomon eshigini pastida bor. Ichiga o'tganmi? Yo'q. Ichiga o'tmagan. 2007. Yaxshi. Balonimiz. Balonimiz 12 balonda. Yangi. Zavodskoy o'zini o'ligi 130 ming yurgan. Magnitofon o'ziniki. Radnoy. Chixollar ham shunaqa holatda. Radnoy. Yonlarni ko'rsatib o'taman sizlarga. To'rtta balon. Zo'r. Poli yaxshi. Shilinib, zanglab ketmagan. Yaxshi turibdi poli. Aka motor avtoli ishi bormi? Yo'q. 100 mingdan oshiq yuribdi. Temir metan. Zo'rroqdan ko'rsatamiz. Mashinamizni. Odamlar ko'rishyapti. 5700 dedingmi? 5700 kami bor. Tushib beriladi. 5 mingdan ozgina ko'proq puli bo'lsa telefon qilaversammi? 5 ming tepasiga gaplashamizmi? Variant barter. 5. Faqat naqd. Naqd gaplashamiz. Dokumenti. Dokumenti o'zimning nomimda. Bo'laveradi, xohlaganingizni qilib beraveramiz. So'rashdim, nech pulga bermadingiz? 5 ming qilishdi. 5 ming qilishdi bermadi-ga. Telefon nomerimda. 90. 90 lik. 260. 260. 4442. 4442. Dokumenti yig'ish olatmi? O'zimning nomimda. Sog' bo'lasiz. Yili yangilardan ko'rsatib beramiz. 2020-yilda ishlab chiqarilgan qaymoq rangdagi damasimiz. 80 nomerda. Balonimiz 12 balon, yangi turibdi. Chixollar, chixollar yangi, zavodskoy poligi bor o'zini. 2800 yuribdi hozircha. Metan gaz o'rnatilgan mashinamizga. Magnitofon ham bor, o'rnatilgan. Yangi damas. Zavodskoy turibdi, chixoli, poyligi o'ziniki. 4 ta balon yangi.
Neten gazı var 65 TL'lik. Tagileri yan bana. Yaltıra yaptı. Yangi turibdi mashinamiz. Holatini imkon qadar yaxshiroq ko'rsatib berishga harakat qildim. Do'stlar, endi pulni gaplashsak. Aka, puli qancha endi buni? 7000 700 kam bor. O'tib beramiz, ha? So'rashdimi? Kelishaveramiz. Varianti bor. Kelishamiz. Qancha pul bor, qancha muddatga? 5000 pulu bo'lsa qolganini kelishaveramiz. 5000 pulu bo'lsa qolganini muddatini kelishib gaplashaveramiz. So'rashdim, nech pulga bermadingiz? 7300 ga bergan. 7300 ga bermadingiz. Xo'p. Dokument qana bo'ladi? Dokument o'zim nomimda. Bo'laveradi, xolaganiga. Bankdan ham bo'laveradi. Xolasi generalni qilaveramiz. Yaxshi. Yo'q, dokument sog'. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomer 292 17 16. 292 17 16 nechilik? 90 lik. Sağ bo'ling. Next 2-lardan ko'rsatamiz. 2016-yilda ishlab chiqarilgan, do'stlar. Kraskasi bor ekan. 2016 birkamiz. Akkumulyator yaxshi. Radiolik usiklari yaxshi, yangi turibdi. Sons gibrid motor, gidravlikali. Metan gaz o'rnatilgan mashinamizga. Motorini ko'rsatdim. Qancha yurdi? 130. Avtoli ishi bormi? Yo'q. Avtoli ishi yo'q. Orqa qanotda. Ha? Yangi qo'yilgan. Hop. Baloni. Balonlari yaxshi. 15 balon. Ichkari. Oyna shurgich elektronikali. Linoleum polik yaxshi. Bar. Chexol yaxshi. Brizo 31000 yurgan. Magnitofonni o'chirib qo'ydim. Mejigar pulti bor mashinamizda. Magnitofon radno o'ziniki. Orqa qanotda kraskasi bor dedik. Ani? Temir metan, 100 talik, shunga qilingan tagi zapaska bor. Yaxshi holat. Dorodan ko'rsatamiz. Aka, pulni aytib qo'yilik. Ha, aytdim. Puli. Puli necha pul? 6000. 6000 kam bor. O'tib beramiz. Variant bor-ku? Variant. Yo'q. So'rashdimi, necha pulga berilmadi? So'rashdim. Soraya. Necha pulga bermadingiz? Endi so'rayapti. 5700 qildi, garajchi. 5700 qilindi. Yaxshi narx bo'ldi-yu, beramizmi? Narx bo'lsa kelishaveramiz. Narx bo'lsa kelishaveramiz. Dokumentlar qana bo'ladi? Dokumentlar. Lubboy dokumentni ko'raveramiz. Bo'ldi. Telefon nomer. Telefon nomer. 88. 625. 625 43 43. Stalnoy rangdagi Nexia 1imiz. Nechinchi yil? 2001-yil. Kraska. 40% bor. Ichiga o'tgani, shpaklyovka, udari bo'lsa aytib qo'yilik. Udari yo'q. Udari yo'q. Ichiga o'tmagan. 40% kraska. Tejamkor motorda, Sons tramblyor motor. Akkumulyator Atlant, podravnik. Podravnik yaxshi, usvitili o'zinikimi? O'ziniki. Metan gaz o'rnatilgan mashinamizga. Motor açılganmı? Qilinganmı? Qilingan, moy yemaydi. Moy yemaydi. Balon. Balonumuz 13 balonda. Yaxshi holati. Saloni prostoy ekan o'rtoqlar, oyna shurgichlar mexanikali qo'lda. Linoleum poligi. Yaxshi, o'rtacha holatda. 539 ming o'zinikimi? Halol. Magnitofon ishlab turibdi. Tarpedaga mana bunaqa to'shama tashab qo'yishgan. Bar. Chexol yaxshi. Yukxona. Ochiq. Yaxshi. O'tirsimiz sizlarda. Xudoyim. 100 talik temir gazi bor. Poli qanaqa ekan? Poli shunga qilingan. Kechayam 38 bo'ladi. Zapaskamiz adashmasam yo'q. Shuncha qilinibdi poli. Buxorodan ko'rsatamiz holatini.
Ortalar. Nexia 1 min aman deganlarga. Puli qancha? 4 dan tushib beradi. 4 ming kam bor. O'tib beriladi. Dehqonchilik, tirikchilik? Dehqonchilik. Dehqonchilik qayerdiki? Yekasitdiki. Qayer? Yekasitdiki. Yaypan yekasi. Yaypandiki. Variant barteri gaplashamiz? Yo'q, naqqa sotiladi. Faqat naqdiga. So'rashdim, nech pulga bermadingiz? 3300 ga berilmadi. 3300 ga berilmadi. Tepasida puli bor, telefon qilaveradi. Telefon nomer 90 306 306 85 00 85 00. Variant barteriga gaplashmaymiz dedik. Dokumentlar qanaqa bo'ladi? Dokument beriladi. Generalni oformleniya beriladi. Sog' bo'ling. Nexia'lar ko'rsatishda davom etamiz. Qo'qondan 2014-yilda ishlab chiqarilgan stalnoy gibrid motorda, sons gibrid, akkumulyator yangi. Gidravlikali. Metan gazi bor. Konditsionerimiz yo'q o'rtoqlar. Podravnik. Podravnik svetil. Yaxshi. Yaxshi saqlanibdi. Balonimiz 15 yumshoq balon. Prostoy gidravlika o'rtoqlar, oyna tushirgichlar, mexanikali, linoleum poliga o'rtacha holatda. Qancha yurdi? Kaliti ochib ko'rsatib qo'yamiz endi. Aka motori korobka mos suri, endi hali yolg'on gapirmash kerak, shu motori hamcha yo gazda edi, mosgina yog'yapti. Telefon bor. Bari bor. Yaxshi. Salon holatini ko'rdilaring. Endi uyxonani ko'rsatsak. Eng ko'pi bilan 300 ming bilan bo'lib yangi. Qani? Ko'rsatamiz endi. 100 talik temir gaz. Shunga qilinibdi poli. Zapaska yo'q. O'rtacha holatda poli. Zo'roqdan ko'rsatamiz. Pulni qancha aytyapmiz? 5800 dan tushib beradi. 5800 dan kam bor, tushib beriladi. Qayerdagi mashina? O'sha yerda Qo'qonda. Qo'qonda mashinasi. Dokumentlarda muammo yo'qmi? Yo'q, genam bo'laveradi. Xolaganiga bo'laveradi. So'rashdim, nech pulga bermadik? 53 daga bermadim. 5100 ga bermadingiz. Tepasida puli bor, telefon qilaversinmi? Telefon nomer 91. 91. 149. 149. 1707. 1707. Variant barter bormi? Yo'q. Naqd. Sog' bo'ling. Mana o'rtoqlar, yana bitta oq rangli Nexia 2 mis, 2015 yili. 2015 kraskasi top toza. Atlant akkumulyator, konditsioneri bor, 1.6 motorda. Metan gaz konditsioneri bor dedik, gidravlikali. Podravnik svetili yaxshi. Baloni. Balonlar yaqinda qo'yilgan o'rtoqlar, ko'rib turibsizlar. 14 balonda. Salonimiz. Linoleum polik yaxshi. Qani? 96 ming. 96 ming 900 yuribdi. 100 ming bo'lmapti hali. 96 ming yurgan. Qani? Yukonani ko'rsatsak. 100 talik temir metani bor. Zapaska joyida, yangi. Pollari yaxshi turibdi, pechat. Shilini ishlanglash yo'q. Kraska toza dedik. Puli qancha? Puli 6.5. 6.5 kam bor. O'tib beramiz. Variant barteriyam gaplashamiz. Bankga beramiz. Oldindan qancha puli borga? Bo'lmasa bankga qarab turibdi, hech bo'lmasa. Bankni berishiga qarab gaplashamiz. Dokumenti, generalni, oformleniya olaganini beramiz. Qayerdagi mashina? Shu Qo'qon. Qo'qondagi. Telefon nomer 91. 91. 144. 144. 0066. 0066. So'rashdimi qanchaga bermadik? 57 ga bermadik. 57 ga berilmadi. Xo'p, sog' bo'ling. Navbatdagi Nexia 2 mis, qora rangda o'rtoqlar.
imkon qadar yaxshiroq ko'rsatishga harakat qilaman. Mashina bozorimizda mashinalar ko'p, shuning uchun ozgina tiqilinch. 2008 ekan. 2008. Akkumulyator gidravlikali, hidravlik svetil yaxshi. 1.5 dons motor, metan gazi bor. Balonimiz o'rtacha. O'rtacha holatda. Qani? Oyna churgichli elektronikali. Linolum bo'ligi bor. Linolum emas, zavodskoy o'zini bo'ligi bor. Qancha yurdi? 569 000 yurib qo'yibdi. Magnitofon o'ziniki. Bar. Chexol o'rtacha. Aka, motor ochilganmi? Motor qilingan. Avtol ishi bormi? Yo'q. Hadavoylar qanaqa? Zo'r. Yuztalik temir gaz bor. Zapaska joyida. Polini ko'rsatib berdim mana. Ozgina bor. Zangi. Buni qancha etamiz? 4.5 kam bor. Tushib o'tib beramiz. Qo'qonning mashinasimi? Qo'qonniki bu ham. Variant barter? Bu ham bankga beriladi. Bankga beriladi. So'rashgandir, necha pulga berilmadi? So'ra, gaplashib kelishamiz. To'ra taraflariga? Yo'q. Jinday balantroq. Generalniy formeniya qaysi biri? Bo'laveradi. Telefon nomeri? 91. 91lik. 144. 0066. Sağ bo'ling. Mokri asfaltidan ko'rsating deganlarga mokri asfaltidan ko'rsatamiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mis. 2014 kraska. Oldida. Kapot? Kapot. Qanot? Qanotda bor. Qaysi qanot? Chap chapda. Ha, ikki tarafda ham bor. Ichiga o'tgan. Ichiga o'tmagan. Shpaglyovka udari bo'lsa aytib qo'yamiz. Udari yo'q. Ichiga o'tmagan. 1.6 dons motor. Delkor akkumulyator. Gidravlikali. Metan gazi bor. Konditsioner yo'q ekan. Isletili o'ziniki. O'ziniki. Podravniklar yaxshi. Ochilgan motor? Motor ochilgan. Qilingan? Avtol ishi? Ish yo'q. Yo'q. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Dehqonchilik. Balonimiz 14 balonda. Yarli yangi. Oyna churgichlar, knopkali. Bo'ligi bor. Qancha yurdi ekan? Ko'rsatamiz. 398 000 yurib qo'yibdi. 398 000 bo'lgan. Magnitofonni o'rnatishibdi. Tarpedaga to'shama tashlangan. Bar. Chexol. Normalni. Orqa balon ham. 4 ta balon yaxshi. Yopmaymiz. 100 talik temir gaz. Zapaska bor. Kulichlari bilan tagida ozgina zangi ham bor. Xo'p. Qancha aytamiz narxini? 4700 kam bor. 4700 kam bor. 2014 oldida kraskasi bor. 4700 kam bor. So'rashdimi, necha pulga berilmadi? 4200 qildi. 4200 qildi. Bermadingiz. Tepasiga gaplashamiz. Variant bor. Variantga bor. Qancha pul berish kerak sizga oldindan? 3000. 3000 bersa, qancha muddat? 5000 3 oyga. Ha, unda 5000 narx bo'ladi mashinamiz. 3 oyga bo'ladi. 3 oyga variant qilib beramiz. Generalni farmini qaysi biriga? Generalni. Generalni. Telefon nomer 90. 90lik. 850. 850. 89. 2 ta 89. Sağ bo'ling. Yana bitta Nexia 1imiz, oq rangda. 99-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu Nexia 1imiz. Odamlar ko'p, imkon qadar yaxshiroq ko'rsatishga harakat qilaman. Kraska qanaqa aka? Kraska polni osvijit bo'lgan. Polni osvijit bo'lgan. Shpaklyovkasi, udari qanaqa? Udari mana bu tarafda mana qanotda yengil bo'lgan, oldi usliti almashgan. Oldi usliti almashgan. Mana shu qanotda udari bor. Yengil. Xo'p. Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Pistoletlari ham butun turibdi. Pistoletlari butun. Ista akkumulyator, sons tramblyor motor.
Hidravlik. Hidravlikda o'rtacha metan gazi bor, gidravlik hali. Motor holati 99 dedik yilini. Salonlari. Motor avtoli ishi yog' yemaydi. Qilinganmi motorimiz? Motor qilingan. Yog' yemaydi. Farg'onaga qatnaymiz o'zimiz. Linolumlari yurib turgan mashina. Farg'onaga qatnagan mashina. Pioner magnitofoni bor. Salon holati yaxshi. Yukonani ko'rsatsang endi. Hop. Temir gazi bor 100 talik. Qani? Zapaska bor. Zapaska bor. Poli yopilgan. Poli yopilgan. Yopilgan. Yopib qo'yilibdi. Xo'p. Akkuratni tursin deb. Qancha? 3200 ga beraman. Bo'lishi. Yo'q, nozgina 50 so'm. Chipchi, narx bo'lsa kelishamiz. Narx bo'lsa 3200 dan nozgina o'tib berishar ekan mana. Qayerdagi mashina? Bu emas. Qo'qon? Qo'qon. Qo'qondiki. Variant barter? Yo'q. Naqd. Naqd. So'rashdimi, necha pulga bermadingiz? 31 ga bermadik. 31 ga bermadik. Xo'p. Dokumenti. Dokument gendamiz, lugu dokumentini beraveradi. Xolos, nomimizga ma'lumot yetkazadi, xolosi. Xo'p bo'ladi. Nomerimiz 90lik. 90lik. 851. 851 1226. 1226. Ketma-ket Nexus'lar ko'rsatishda davom etamiz. Mana ko'rib turibsizlar, yangi 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska. Top toza. 1-2-2015. Konditsioner bor. 1.6 dons motorda. Akkumulyator yangi. Gidravlika, metan gaz, podravnik, zitel. Hammasi zo'r o'rtoqlar. Balonimiz 14 balonda yangi. 4 ta balon yangi. Linolumi. Linolum yaxshi. Qani? 88 ming yuribdi. 100 ming yurmagan, 88 ming yurgan. Magnitofon ishlab turibdi. Salonni ko'rsatdim o'rtoqlar. Qani? 100 talik temir gaz. Mana zapaska bor. Poli ham yaxshi holatda turibdi. Shilinib ketmagan poli. Ko'rsatib o'tdim. Uzoqroqdan ozgina ko'rsatib qo'yaman mashinamizni. Bozorimiz tiqilinch bo'lganiga yaxshi ko'rsata olmayapman. Uzr so'rayman, do'stlar. Puli qancha aka? 6800. 6800 so'rayapsiz. Tushib beramiz, ha? Kami bor. So'rashdimi, hech pulga bermadingiz? Endi keldik. Endi keldik. Xo'p, variant barter? Naqqa. Naqqa. Dokumentda qanday bo'ladi? Lubiy narsa bo'ladi. Qolaganiga bo'laveradi. Oshna qayerdiki? Farg'ona. Farg'onaniki. Nomer qoldiramizmi? Ayting. 93lik. 93lik. 402 2602. Mana shu sizlar ko'rib turgan Nexia 1imiz 2006-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasini hozir so'rab o'tamiz egalaridan. Sons Trambler motorda. Adashmasam propanda bu. Delcor akkumulyator, gidravlika, podravnik. O'rtacha. Slitil ham shunaqa holatda. Traska qanaqa? Balonimiz. Balonlar yangi. 4 ta balon yangi qo'yishibdi. Oyna shurgichlar elektronikali. Linolum polik o'rtacha. Sariqdan oqqa qaytgan dedingmi? Tagi sariq. Limon rangmi deyman. Zavodskoymi tagi? Yo'q. Oq bo'lgan, yana sariq bo'lgan, yana oq. Ha, tagi eng tagi oq. Udarish pakulyovkalari bo'lsa aytib qo'ying. Yo'q, bitta oldi slitil almashgan, boshqa. Oldi slitil almashgan. 4 ta choki butun. 4 ta choki butun. Motor ochilganmi? Ha, motor. Avtoli ishi qanaqa endi? Avtoli yemaydi. Yemaydi. Magnitofon bor ekan mashinamizda. Yukonalar ko'rsatsak. Bari bor. Chixol o'rtacha. Qani?
propan maşinamız adashmasam hozir ko'rsatamiz. Tabletka bo'lsa kerak. Tabletka propanda poli o'rtacha shilinishi bor. Polida shilinish bor. Uzoqroqdan ko'rsatib beramiz endi. Maşinamızda. Vadi Media. Tabletka propan nechtalik? 48 talik. Qancha puli? 3.5 ming. Kami bor? Ozgina kami bor. Tushib beriladi. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Dehqonchilik. Qayerdaki? Beshariq. Beshariqda mashinasi. Variant barteriya gaplashamizmi? Yili nechchi ekan yili? 2006. Qancha deyapsiz? Variant barter? Damazga barter bor. Variantchi? Variant yo'q. Yo'q. General nafarmini qaysi birini qilib beramiz olgan odamga? Bo'laveradi. Telefon nomer 99. 99lik 644 00 92. Sağ bo'ling. Davom etamiz Nexi 2 lar ko'rsatishda. 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Buni ham kraskasi top toza. 2013 1.6 dons motor. Qadramli usvitlar yangi. Gidravlika bor. Metan gaz, konditsioner, akkumulyator ham yangi. Holati zo'r mashinamizda. Balonimiz kulish tegmagan hali. 14 radiusdagi balon. Oyna churugishlar knopkali. Poliga zavodskoy o'ziniki. Qani endi? Kaliti shu yerda. 115 ming yuribdi. Rapparasi 115 ming bo'lgan. Klarion magnitofon bor. Chexol. Yangi chexoli. Yuztalik temir gaz o'rnatilgan, zapaska yangi. Poli pechat. Zo'r turibdi poli. Zapaska chizig'i bilan. 13 toza 115 ming yurgan puli 6.5 dan tushib beradi. 6.5 dan kam bor. O'tib beriladi. Olti atroflariga gaplashamizmi? 6-chi tepada. Tepada. Variant barterga? Yo'q. General nafarmeni bo'laveradi. Gaplashaveramiz. Qayerdagi mashina? Farg'onaniki. Nomerimiz? 93lik. 402 26 02. Sog' bo'ling. Yili nechchi? 2013. Kraska. Shu chap g'ildiray tepasida krilo deyiladimi? Aha. Mana shu yerda bor. Chap kriloda bor. Ichiga o'tganmi? O'zini bilmayman. Bilmaysiz. Olganimcha bo'lgan ekanda. 14 ekan. 2014. Texpasport 13. Texpasport 13. 13 14 ekan mashinamiz. 1.6 dons motor. Akkumulyator yangi, konditsioner bor. Gidravlika, hidravlik, usilitli. Yaxshi. Metan gazi bor. Metan bor. Balon. Balonimiz 14 balonda. Yaxshi, mejigar signalizatsiya bor. Mana mojadagan ko'zlarim. Linolum. Yaxshi linolumi? Qancha yurdi? 174 ming. 174 ming yurgan magnitofon o'rnatilgan mashinamizga. Konditsioner, gidravlika, performansasi bor. Lyuks holati konditsioner, hamma narsa bor. Ikona. Yuztalik temir gaz, zapaska joyida, yangi. Poli ham yaxshi turibdi, yaxshi saqlangan mashinamiz. Narx qancha? 5700. So'rashdimi, nech pulga bermadingiz? 55 ga telefonlashamiz deb ketdi bittasi, 53 ga bermadik. 53 ga, rost mana so'rashgan bo'lsa 53 ga berilmagan. Tepasiga gaplashamiz. Toshkent nomer ekan, shetda bitamdakimi? Bitadi, bizda menda ozod huquqi bor. General nafarmleniya bo'laveradi. Telefon nomer 97lik. 416 416 2637. 2637. Sağ bo'ling.
Mana dostlar, yana bitta Nexia 1imiz. 2005-yilda tavallud topgan ekan bu Nexia 1imiz. Birkamiz 2005 Sons Trambler motor, akkumulyator yangi. Podravnik usvetili ham yaxshi holatda, gidravlikali, metan gazi bor. Motorini ko'rsatdim sizlarga. Do'stlar, balonlar, balonlar yangi qo'yilgan. 13 balonda. Oyna tushirgichlar knopkali. Elektronika. Linoleum polik yaxshi. 214 ming. O'zinikimi halolimi? Magnitofon bor. Chexol. Chexoli yaxshi. Qani? Mana. 100 talik temir gazi bor. Zapaska bor. Poli yaxshi turibdi ekan. Qoil. Toptoza turibdi poli. Egalari turishibdi hozir. Savdolashamiz endi. Aka kraskasi qanaqa edi? Kraskasi ana shu kalinkasi bilan, kalinka mana keyin yetta ko'rsataydi. Ko'rsatamiz mana. Egalar ko'rsatishadi. Mana, mana shu yerdamda. Eshikda yo'q bunda. Xo'p, mana undamda. Kalinkani o'zida. Kalinkasi. Ha, mana shu qanat bilan bitta joyda. Shu yerda o'zi. Petno bu. Kraskamiz. Qancha puli? Puli qancha? Puli 5000. Kam bor. Tushib beramiz. 5000 dan kam bor, tushib beriladi. Variant barterga bo'laveradi. Bo'laveradi, telefon qilishaveradi, kelishamiz puliga qarab. Dokumentlari. Nima desa bo'ladi? Nima desa bo'laveradi. Beshariq. Beshariqni mashinasini ko'rsatib qo'yaymi, qarating. Mashakamizdan ekan. Mashakamizning mashinasi ekan, mana qo'llarini ko'tarishdi. Telefon nomer qoldiraylik bo'lmasa. Ha, 99lik. 99lik. 481 1094. Xolagan pet telefon qilishaveradi. Yarim kechasi birda ham qilaveradi. Xo'p, mana xolagan petlang telefon qilaverasan mana shu mashinamizga. Sog' bo'ling. 2004-yilda ishlab chiqarilgan ekan bu Nexia 1imiz. Bitta qanotda kraskasi bor deyishdi. 1.5 dons motorda konditsioner bor. Akkumulyator yangi. Gidravlikali, metan gazi bor. Qani. Podravniklar o'rtacha uslitil ham. Shunaqa holatda. Mana. Balonimiz. Balonlar 14 balonda. Kraskasini ko'rsatib qo'yaylik. Mana mana shu qanotda liniyadan pas. Mana shu liniyadan pas, mana shu yerda bor. Ichiga o'tganmi? Yo'q, o'tmagan. Xo'p. Mejgar signalizatsiya bor mashinamizda, pulti. Oyna tushirgichli elektronikali. Linoleum polik. Yaxshi. 257 ming. Magnitofon ishlab turibdi. Bari bor. O'rtacha chexol. Yurgani halol o'zinikimi? Qo'yib temir. Polida ozgina zangi bor, zapaska bor. Puli qancha? 4800 dan ozgina tushib beramiz, kamo bor. Qayerdagi mashina? Qo'qondagi. Variant barter. Variant yo'q, barter. Variantga bor. Yo'q, variantga yo'q. Variantga yo'q, barterga bor. So'rashdim, necha pulga bermadingiz? 4300. 4300ga bermadik. Telefon nomer qoldiraylik. 90. 90lik. 777. 3 ta 7. 00 15. General na familia. Bora? General ni ham berib olamiz harakat. Xo'p, sog' bo'ling.